O'zbekiston Respublikasi Prezidenti qishloq xo'jaligida aholi bandligini yanada oshirish va yer uchastkalaridan samarali foydalanish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. Hujjat bilan joriy etilayotgan yangi tartibga ko'ra 2023 yil 1-apreldan 2024 yil 1-mayga qadar paxta va g'alla yetishtirishga ixtisoslashgan fermer xo'jaliklariga ular tomonidan jismoniy shaxslarga to'langan ish haqidan olinadigan daromad solig'i respublika byudjetidan qaytarib beriladi. Qarorning shu va boshqa yangiliklari hozirgi sharhimizda. Dünya miqyosida oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirishda samaradorlik kamayib borayotgan, turli nizolar ta'minot zanjiridagi uzilishlarga sabab bo'layotgan bir sharoitda har bir mamlakat qishloq xo'jaligi tarmog'i va uning sanoatlashuvini rag'batlantirishi zarur. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qishloq xo'jaligida aholi bandligini yanada oshirish va yer uchastkalaridan samarali foydalanish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ham yerdan oqilona foydalanish va ko'p qavatli sanoat binolarini qurish hamda hududlarning sanoat salohiyatini kengaytirish xizmat qiladi. Bugungi kunda ish beruvchilarni rag'batlantirish orqali sohada aholi bandligini yanada oshirish davr talabiga aylanmoqda. Shuning uchun mazkur qaror bilan paxta va g'alla yetishtirishga ixtisoslashtirilgan fermer xo'jaliklariga qo'shimcha rag'batlantirish tarzidagi soliq imtiyozlari berilmoqda. Shuningdek, mazkur qarorni yana bitta muhim jihat shundaki, ichimga sir emas, so'nggi yillarda mamlakatimiz aholisi yildan yilga o'sib bormoqda. Ya'ni har bir kishiga to'g'ri keladigan yer resurslaridan unumli foydalanish talabini yuzaga keltirmoqda. Shuning uchun ishlab chiqarish maydonlarini samarali tashkil etish maqsadida o'z ishlab chiqarish maydonlarini ko'p qavatli binolarda tashkil etsa, yuridik shaxslardan olinadigan mol-mulk solig'i bo'yicha kamaytiruvchi soliq stavkalarini qo'llagan holda soliq imtiyozlariga ega bo'lishi ko'zda tutilyapti. Ma'lumot uchun aytadigan bo'lsak, 2022 yil yakuniga qadar respublikada 36200 ta paxta va g'alla yetishtirishga ixtisoslashgan fermer xo'jaligi 2,5 million gektar maydonda faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Ularning ishchilari 256 000 nafarni tashkil etadi. Yil davomida 3.4 trillion so'm ish haqqi hamda 409 milliard so'm daromad solig'i hisoblangan. Qaror bilan joriy etilayotgan yangi tartibga ko'ra, 2023 yil 1-apreldan 2024 yil 1-mayga qadar paxta va g'alla yetishtirishga ixtisoslashgan fermer xo'jaliklariga ular tomonidan jismoniy shaxslarga to'langan ish haqidan olinadigan daromad solig'i respublika byudjetidan qaytarib beriladi. To'g'ri, bu byudjetga tushumlarning ma'lum miqdorida kamayishiga olib keladi. Biroq mazkur imtiyoz ishchi o'rinlar yaratilishi va qishloq xo'jaligining sanoatlashuvini rag'batlantirishga xizmat qilishni inobatga oladigan bo'lsak, undan xalqqa ko'proq manfaat yetishi ayon bo'ladi. Qarorga muvofiq, ushbu daromad solig'ini qaytarish eksperimentida qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan har bir gektar yer uchun oyiga bir nafardan kam bo'lmagan ishchilar bandligini ta'minlagan. Har bir ishchisining daromadi oyiga mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorining bir baravaridan kam bo'lmagan. 2022 yil yakuni bo'yicha qishloq xo'jaligi mahsulotini ishlab chiqaruvchi toifasi talablariga javob bergan fermer xo'jaliklari qatnashadilar. Dastlab hisob-kitoblarga ko'ra, 2022 yil yakunlari bo'yicha mazkur shartlarga tushadigan paxta va g'alla yetishtirishga ixtisoslashtirilgan fermer xo'jaliklari respublikamiz miqyosida 1800 nafarga teng. Ularni rag'batlantirish maqsadida respublika byudjetidan qaytarib berilishi rejalashtirilgan mablag'lar summasi esa qariyb 27 milliard so'mni tashkil etadi. To'g'ri, bu ko'rsatkichlar mazkur tartib joriy etilishi bilan yanada oshishi mumkin, lekin byudjetdan qaytarib beriladigan mazkur mablag'lar qo'shimcha ish o'rinlarini yaratishga, aholi bandligini yanada ta'minlashga xizmat qiladi. Hujjatda yerdan oqilona foydalanish va ko'p qavatli sanoat binolarini qurishni rag'batlantirish maqsadida ham soliq yuki pasaytirilmoqda. Ya'ni 2023 yil 1-apreldan respublika shaharlari hamda Toshkent viloyatining Zangiota, Qibray va Toshkent tumanlaridan tashqari hududlardagi tadbirkorlik subyektlari yangi qurgan ko'p qavatli ishlab chiqarish binolari uchun mol-mulk solig'ini muayyan foizini to'laydilar. Misol uchun hisoblangan soliq summasining
3 qavatli binolar uchun 90%, 4 qavatli binolar uchun 80%, 5 qavatli binolar uchun 70%, 6 qavatli binolarga 60%, 7 qavatli va undan yuqori binolar uchun 50% ni to'laydilar. Mavjud bino inshootlari bo'yicha olib borilgan hisob-kitoblarga ko'ra, bugungi kunda 408 ta obyektga 1.6 milliard so'm imtiyoz qo'llaniladi. Endilikda o'z ishlab chiqarish maydonlarini ko'p qavatli binolarda tashkil etuvchi tadbirkorlik subyekti, misol uchun, 1 yilda 3 qavatli binosi bor bo'lgan tadbirkorlik subyekti, misol uchun 10 million so'm mol-mulk solig'i to'lab kelgan bo'lsa, endilikda 9 million so'm to'lashini o'zi kifoya bo'ladi. Yoxud o'z ishlab chiqarish maydonini 8 qavat yoki 9 qavatli zamonaviy ixcham ko'rkam binolarda tashkil qilgan tadbirkorlik subyekti 1 yilda mol-mulk solig'ini 100 million to'lab kelyotgan bo'lsa, endilikda 50 million so'm to'lashini o'zi kifoya bo'ladi. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, mazkur imtiyoz berilishi natijasida tadbirkorlik subyektlari ixtiyorida 1.6 milliard so'm mablag'lar qolishiga hisob-kitob qilingan. Ushbu qarori tadbirkorlarga qulayligi oldin qancha etash ko'p quradigan bo'lsa, balandroq quradigan bo'lsa, o'shanga qarab, kvadratiga qarab soliq o'shanchik ortib borgan. Hozirgi kunda qancha binoni ko'targansangiz, soliq yuki kamayib, imtiyoz qo'llab boradi. Koeffitsiyentga ozayib 3 etajga misol 90% to'ladigan bo'lsa, 5 etajga 60%. Bu degani qancha mablag' tejab qolinadi tadbirkor yuzda. Ushbu binoimiz 3864 kvadrat. Bu degani bizga imtiyoz albatta sezilarli bo'ladi-da. Qolgan summani hisobiga biz yaxshigina jihoz olib kelishimiz mumkin. Xulosa qilib aytish mumkinki, ushbu qaror avvalo yerlardan unumli foydalanishni, qishloq xo'jaligida band bo'lgan aholi daromadlarining oshishini, mahsulot yetishtiruvchi va qayta ishlovchi fermer xo'jaliklarini rag'batlantirishga xizmat qiladi. Bu esa mahsulotlar hajmining ortishi va narxlar barqarorligiga ijobiy ta'sir o'tkazadi.